O'zi usta chaqirgansanlarmi? Свет yo'q, man ish to'xtab qolgan. Qani, kelyaptimi? Yo'lda ekan, mana kelyapti hozir. Ha, bu shit ijtimoasi biz qilib yurgan ishlar oldin. Bir soatda chochib yuboramiz. Qancha bo'ladi? 1 million. Cho'chimi? Давай, tezlashtiringlar, kontrolga ol bularni hammasini. Aka, nima qilsa, отвёртка miz qolib ketibdi, mabodo yo'qmidi? Rahmat. Так, bu ham bo'ldi. Shogird, olib ber. Bo'ldi. Omir qolib ketibdi. Bor, endi o'zing so'ra. Aka, yaxshi odamga o'xshayapsiz-da. Omirlaring berib turmaysizmi? Rahmat. Shu ishni bitirdigu shogird izalidan qolib ketdi. Hammasiga san aybdorsan o'zi. Men endi bormayman machina oldiga. Mana. Aka, mana ishni ham bitirdik. So'rash bo'ldi. Xo'jayincha seriyozli. Endi xo'jayinga oson emasda. Namanganda brend metalda asoschisi aka. Lakasi ham zo'r joyda joylashgan ekan, Musli buyum bozorida ro'parasida ekan. Bundan tashqari 15 yildan oshiq tajribaga ega oilaviy birinchi qo'l bular. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga o'rnatib berish va yetkazib berish mutlaqo bepul. Vau, qo'shni davlatlargacha aka. Endi qo'shni davlatlarga kelishilgan holdada. Ha, zo'r ekan. Biz ish nima bo'ldi? Ha. 1 2 3 4 mana 500 ming. 1 million kelishadi siz bilan. Instrument bizdan, mehnat sizlardan bo'ldi-da. Darvoza kelaversa kelaverasizlar, a?